Bu yerda nimadir ish qilasizmi, bu kostyum shundayda? Yo'q, faqat taksi, biznes taksida. Man ham yo'lni bilmayman, toshkentlik emasman, navigator yoqamiz. Yoshingiz nechida? Yoshim necha yosh berasiz? 30 plyusdan. 30. Ismingiz nima? Muhriddin. Beyaz. Siz ismingiz nima? Sabrina. Qayerlisiz o'zi? Andijondanman. Ye, земляк. И Zangijondanmiz. Man Sirdaryolikman. Hazilkash ekansiz. Ozgina. Ozgina. Charchaysizlar ishda. Baribir Normal. hazil qiladigan klientlar ham kam. Sizga o'xshagani bitta ekan. Man Birinchi bitta. marta. Man o'zim taxmin qilaman, manimcha uylangansiz. Mayli jonim, sevmasang ham ishqimda qol, yutmasang ham tunlar bedor, kutmasang ham hech bo'lmasa do'st bo'lib qol, hech bo'lmasa, hech bo'lmasa, hech bo'lmasa do'st bo'lib qol. Qo'shiq. Talant sizda ekan, u hammasi. Nima qilib yuribsiz bir rolli? Taksistlik talanti. Mikrofonni berish kerak уже sizga. Yoshligimdan orzuyim qo'shiq aytish, lekin hech yetisholmadimda, faqat taksida ichida aytib yuribman. 14-da tug'ilgan kunim, do'stim, o'tarsiz unda. Rostdanmi? Ha, rostdan. Xo'p, Mayli, rahmat. Charchamang. Xo'p, rahmat.